Hurmatli fraksiyadoshlar, O'zbekiston 2030 strategiyasini atrof muhitni asrash va yashil iqtisodiyot yili davlat dasturining 2025-yil birinchi yarim yilligidagi bajarilishi bo'yicha Vazirlar Mahkamasining hisobotini ko'rib chiqishimiz kerak. Davlat dasturi doirasida 2025-yil birinchi yarmida 277 ta topshiriq bajarilishi belgilangan. Shulardan 224 ta topshiriq to'liq bajarilgan, 23 ta hujjat loyihasi Prezident administratsiyasida, 4 tasi Oliy Majlis Senatida, bittasi Oliy Majlis Qonunchilik palatasida ko'rib chiqilmoqda. 25 ta topshiriqlarning ijro muddati belgilangan tartibda uzaytirilgan. Milliy kontentlarni yaratish masalasi biz uchun juda ham muhim, o'ta darajada muhim. Chunki juda ham tajovuzkor, vayronkor g'oyalar bizga har xil yo'llar bilan aynan shu ijtimoiy tarmoqlar orqali kirib kelyapti. Bunga nisbatan biz o'zimizda immunitetimizni shakllantirish bilan bog'liq masalada nima ishlar qilyapmiz, qanaqangi tayyorgarlik ko'ryapmiz? Haqiqatan ham aytib o'tgan masalangiz dolzarb masala. Bu bo'yicha biz Bolalarni kontent rivojlantirish milliy markazi har bir yosh kesimida ish boshladi va har bir mavzuda qolgan vazirlik idoralari bilan birgalikda ham mavzusidan kelib chiqib kontentlarni shakllantirishni boshladi. Bu juda jiddiy masala-da bu. Hozir mana birgina misol keltirishim mumkin. Yoshlar agentligining Bek va Lola degan bir loyihasi bor. Mana shu loyiha davlat rahbarining tashabbusi bilan tashkil qilingan. Hozir YouTube'da bizni bolalarimizni o'ziga jalb qila oldi. Masalan, kichkina bolachalar YouTube'da qanaqadir bir telva teskari bir tushunmaydigan bir narsalarni qaramasdan shu Bek va Lolani qidirib, o'shani qidiryapti va u yerdagi berilgan kontent bilan tarbiya ko'rishni boshlayapti. Yuzini yuvish, tishini yuvish, salom berish degan narsalarni oddiygina bir mana shu YouTube'dagi kontent orqali biz tarbiyaviy jarayonga ta'sir qildik. Endi meni e'tirozim nimaga? Yoshlar agentligi bu narsani tashabbus qildi. Vaholanki bu ta'lim vazirligini strategik maqsadi bo'lishi kerak-da. Boshlang'ich sinf o'quvchilari darsliklari haqidagi fikrlar juda ham uni og'irligi haqidagi fikrlar juda ham ko'p. Qurilishi, qayta qurilishi loyihaga kiritilgan maktablarda qurilish tashkiloti bilan bitim oktyabrning oxirigacha deb belgilangan nimagadir. Chunki bu bilmay qolgandik degan masala bo'lishi mumkin emas, chunki O'zbekistonda har doim ta'lim sentyabrdan boshlanadi o'quv yili. Rekonstruksiya masalasida nafaqat oktyabr, noyabr, dekabr oylarida yakunlanishi kutilayotgan maktablar ham yo'q emas viloyatda. Buni yo'q, hamma sentyabrga bitadi deb aytish noto'g'ri. Bilasiz, biz respublika bo'yicha yosh kitobxon ko'rik tanlovini e'lon qilganmiz, lekin ming afsuski, juda ko'p maktablarda yosh kitobxon ko'rik tanlovi uchun nazarda tutilgan 80% kitoblarni o'zi yo'q. Holimiz yo'qmi? Bolalar tanlovga ishtirok etadi. Bolalarni bu dunyoqarash uchun kitob kerak. Vazirlik tomonidan ham imkon darajasida badiiy kitoblar yetkazib berilyapti. Bolalar uchun qilingan nashrlar 1000 nusxa, 2000 nusxada chiqarilganda, ya'ni faqat xo'ja ko'rsinga chiqarilganga o'xshaydi. Vaholanki bizda O'zbekistonda qancha bog'cha bor va u bog'chalarni hammasida hech bo'lmasa bir 100 ta 200 tadan agar o'zimizda o'zbek tilidagi kitoblar bo'lsa, bog'cha o'sha kitoblarni o'qib bersa bolalarga, bolalar kelib ushlab ko'rsa, varaqlasa, mayli ozgina yirtsa ham masalanda kitob bilan aloqa shakllanadi va uni keyin maktabda biz kitob ko'nikmasini boshqatdan shakllantirishga zarurat bo'lmaydi. Mana shu texnologiyalar butun dunyoda ma'lum va mashhurda. Nimaga biz vazirlik bog'chalarda kitob bilan bog'liq masalani fundamental yechish uchun birorta taklif bermaydi, bir harakat qilib ko'rmaydi.